Alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, hurmatli mahalladoshlar. Xudo xohlasa, bizni yangi partiya mollarimiz 3 soat oldin keldi. Mana soni 17 bosh. Yeb ichishlari, hamma yo'qlari joyida akalar. Bir hafta 10 kun pulni bermasdan sinab olaverasizlar. Behijolat. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlari mana shular 12 million shuni atrofida akalar. Kelsanglar, kelishib aytib olinaveradi. Molni qaranglar, kattaligini hali bo'zak, oyoq qo'li o'ta uzun stakan tuyoqlarida. Bosvorayotgan joyida jigar deydi-yu. Mollar ko'tini qaranglar, kengligini akalar. Olib maza qilib baqaman deganlarga-da kelinaveradi akalar. Manzilimiz Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Uzunko'cha mahallasidagi Zohid akani fermasida. Nomerlarimiz 93lik 109 94 75. Aloqadamiz 24 ga 7 akalar.